Sen boydu boy ku. Tuzalışını haklıysın mı? Ha tuzalışını haklıyman. Hamma aytganimni qilasiz. Bo'ldi qilaman. Sözsiz qilasiz. Sözsiz nima aytsangiz qilaman hammasini. Ye hayfini aytsam bo'ydi. Yaxshi, unda birinchi navbatda siz hozir tug'ing. Voy. Nimaga hayron bo'lasiz? Aytganlarini qiling, bo'ldi. Ha tug'ing, tug'ing. Endi ey, hamma naysani qilavlar ekan deb endi. Unaqa qitishamanglar, ey. Ey! Qanaqa bemoqsiz tug'ing degandan keyin tug'ingda. Ey, doktor jinnimisiz? Jinnimi bu? Ey, doktor, kallin ishlaydimi? A men qanaqa tug'aman, jinnimisiz, erkak kishimanku men? Ya, erkakmi, ayolmi, nima farqi bor? O'zingiz ko'chadan tug'ib keldingiz-ku. Ey! Menga qaya!